Hey yo, hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan akam bilan boy va kambag'al videosini o'ynayapmiz. Qaranglar, akam o'yini, meni o'yinimni qaranglar. Men har doimgidek kambag'al bo'laman, akam boy bo'ladi. Ketdi, obrazga kiramiz. Ano bolalar, qaranglar, bugun biz boy va kambag'al videosini olibdi. Ano bitta anaga bitta yonma-yon. Ano kim ekan? Hozir ko'ramiz edi. Ustimga narsalar kiyishim kerak. To'xtanglar. Hozir mana unga yo'qla qo'yib qo'yamiz. Ketdik, Ketdi. qochdik, qochdik bolalar, men sasiyapman bolalar. Yuvinishim kerak. Okey, taq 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 taq. Okey. Okey. Boy. Boy. Qarab qo'ying. Nima qilyapsan meni uyimda yo'q qol. Qara, uf. Hozir bo'ladi aka, hozir 5 minut aka. Boy. Boy. Ha. Bitta qarang. Ishton kiyib olaman, ishtonsiz ko'chaga chiqmayman-ku, ha. Hozir mana ishton kiyib chiqay. Jicha kuting. Kirma, kirma, kirma. Kirma, kirma. Ishton kiyib olay, ishton kiyib olay. Ishtonsiz yurgim kelmabdi. Bolalar Qanisi? Uyligini. Uka, unaqa deyilmaydi. Boy, ana uyingizni tozalab bering. Nima? Uyingizni tozalab bering. Tozalab beraman. Ha, yur, manaqa key deysiz. Aka, uyimni tozalab ber, yo'q qol. Yur, aka, kirgiz meni. Mana endi bossa o'zi ochiladi, брат. Bilaman, sizdan yaxshi aka. Qani, qayda lata bu? Ha, mana ukam. Qani ekan? Mana shunda ekanmi? Ha, bo'ldi. 17 topibman. O'zi bitta olaman, okey. Mana bitta oldim. Yaxshilab tozalab qo'ying. Yaxshilab tozala. Hozir kelaman deb ketasan, okey? Nima? Hozir men kelaman deb turib ketasan. Hozir kelaman, shu yerda turib tur. Nima qilib ketasan? O'zinikini tozalashgan, nimaga menikini tozalagan? Ketdim men. Sen aka yana kelasan, yana kelasan.